Assalomu alaykum Qirg'iziston elim. Men Ashirbayev Ergash Mamatman. Qirg'iz jarani Qirg'iz Respublikasi No'qat rayoni bo'yicha Adilet Qut eldik qiymilining koordinatoriman. Hozir bir ko'yg'ili masala bo'yicha chiqish qilyapman. No'qat rayonining Жаңino'qat ayilida mening qo'shnimning uyine o'q atildi. Bu men telefon çalıp chaqirdi, shunday voqea случай bo'ldi deb men yaqin qo'nishim barsam действительно aynakni terezani aynagin teshgan. Anan ne bo'ldi, militsiyaga xabar berdinglarmi desam, ova deb aytdi. Anan 4 saatlardan 3 saat 4 saatdan keyin ne bo'lyapti singari deb xijolat bo'lib tag'in bordim. Og'a telefon chaldi, o'zim uyga borsam, ne bo'lyapti, tinchlikmi, kelishdimi dedim. Al aytyapti, 112 ekstrenniy службаga chaldim, shunday случай bo'ldi desam, adreslarda borlig'ini taxtab olishdi. Anan telefon chaldi bir 10 minut 20 minutda. Shunday zaявление bilan chiqdinglarmi, qayrilib bilan yordam so'rab chiqdinglarmi dedi. Ova shunday bo'ldi deb aytsak, mayli, o'sha adres borlig'i bizga tushgan, adres bo'yicha boramiz deb aytdi. Kutyapman dedi. 3 soat 4 soat o'tgandan keyin daha kelibdir. Qisqasi, bu No'qat rayonining rovodisining xizmatkorlari Qirg'iz jarani, meni qo'nishim Qirg'iz jarani ulandisida, hozirgi rolikning ulandisida kim ekanini o'zi ko'rib, so'zlarini o'qasinglar. Yordam so'rab birlikka qayrilsa, ular hozir bizni vaqtimiz yo'q, zaynatmiz, bo'shab qolsak boramiz degan so'zni aytibdir. Oxirida zvonok qilganda soat 12:30larda zvonok qilib, endi tong atganda boraylik, sizlar bizni kutmay esalaverginglar deb aytdi deb atadi qo'nishim. Endi shunday bir o'y keladi-da, bir aqli joyida, boshi yaxshi ishlagan har bir odamga o'y keladi. Jaran qayrilyapti birlikka, uyimga derazadan tars degan chiqib, o'q otildimi, shunday teshildi deraza, qo'rqib o'tiramiz. 2 jo'la deb qayrildi. 112 ekstrenniy службаga. Anam telefon chalyapti. Kimdir chaldi desa, o'zini dağı tanishtirgan emas. Men o'yladim, militsiya, militsiyaning xizmatkorlari chalsa kerak. Ular o'q otildi degan ma'lumotni olib kelmagan. Al uy bo'li stressda o'tiradi, tag'i qayra kelib qoladi, kim otdi, emne bo'ldi, emne bo'lib ketdi ekan, tag'i qayra kelish qolmaydi deb kuch organlaridan, mamlakatlik organlardan qayrilib so'ransa, ular vaqtimiz yo'q deb atadi. Ular stressda o'tirishadi. Men bo'lishuncha bir kelishib qoladi, xijolat bo'lvag'ila deb ko'ngil so'rab qo'ydim. 2-3 yo'li borib yaqin oraliq uyimiz. Al familiya oti jo'ni Ernazarov Mamatkarim. Rolikda ulandisida borlig'inglar ko'rasizlar. Bu militsiya organlarining bu
tutgan pozitsiyasini ko'rib bir boshqacha o'ylar keladi-da. Bu emne degani? Yordam so'rayotsa, o'q otildi desalar, ular cho'chilab qoldi bikin. O'q otilsa qo'y, jarıqtıyla baraylik degan o'yda qo'rqib kelmay qo'ydi. Qanday zaynat bo'ladi? Stressda turadi. Derazamdan o'q otildi, o'q deb tars degan chiqdi deyotadi. Qo'rqib yordam so'rayotsa, biz vaqtimiz hozir zaynat bo'lchi deb, zaynat emas ular. Ular o'q otildi degandan keyin panikaga tushib qoldi va jeb branjiletlari yo'q bo'lib qoldi va emne bo'lsa-da kelmay 4-5 soatdan keyin nam kelgan yo'q. Erteminen tangmahal barabız, xijolat buvay esalab turavergilar, bizni kutmayglar dedi deyotadi. Bu qanday? Qanday bu? Kimdan yordam so'rashga shunday? Demak, ular erteminen kelib terishtirib ko'rishsa kerak. O'shanda bizlardagi nimalar bilan aylanishamiz. Erteminen tong atsa, hozir alar vaqti yo'q ekan kuch organlarini. Ularni bespakoyt qilmaylar qo'yaylik dedik. Shuni o'z mezgilida yordam so'ragan jaranga birlikka kuch organlarini qarapayim el, muhtoj el yordam so'raydi. Ko'ngil burib qo'ysa yaxshi bo'ladi. Meni o'yimcha ichki ishlar ministrligi ministrdan o'zi No'qat rayonining ro'disining xizmatkorlarining ish yurgizuv o'sha funksiyalarini qanday olib boryapti. Shuni bir kontrollikka olib qo'yish kerakga o'xshaydi. Mamat. Assalomu alaykum. Salomatmisizlar? Ha, telefon qilgan ekansan, nima gaplar, tinchlikmi? Biz ham bir tabib oldiga ketdik. Ha. Ketsak, payt endi shitdan qaytadi deb tursak, nima telefon qilib qoldi. O'g'limiz. Bir narsa taq ketdi. Bu payt biroq tosh otyaptimi deb xolasdan tars etib o'sha merimdan peshonamga oldi, yarildi. Mana shu yer peshonasi shu yerda turganda ichkaridan turib shu yer yarildi deb qoldi. Biz ham shashib keldik. To'g'risi. Kelib o'shanga sizni chaqirganim bir nima degani bu shuni tushunmasdan. Ma teshibda? Ha, o'sha bir qavat teshib o'tibdi. Bir undaq qarab netsak, ammo tosh bir narsa hech narsa yo'q, hech kim ham yerda ko'rmabdi. O'shanga nima sizga telefon qilganim o'sha edi aka. Nima militsiyaga xabar qildilaringmi? Nimaga 112 ga telefon qildim. Ekstreniy slujba. Nima deyishdi? O'sha danlilarni olib sizlarga boradi nima deydi. Qayer adreslarni aytdilar? To'liq yozib oldi tag'in. O'sha sizlarga boradi dedi. Kutyapsizlar. Kutyapmiz. Ha, xudo xolasa tinchligilar. Endi qani kelishsinchi nima ekan bu? O'sha. Bu nima belgisi, nima bu? Derazani teshibda? Bir o'sha ayna teshib. Qani bo'pti, mayli. Kelishib qolar, xudo xolasa xavotir olmanglar, stressga tushmanglar. Bu nimaligi, nima bir xabari natijasi bo'lar, militsiyalar kelsa yaxshi, ekstreniy slujbadan sразу signal tushadi. Keladi. Mayli, tinch bo'linglar. Nima gap ekan deb bo'pti, mayli. Mamatkarim.
Amatsharim. Assalomu alaykum. Tinchmisizlar, tinch yotibsizlarmi? Ha, nima gaplar? Tinchlikmi? Yo'q, uyga kirmaymiz. Bir hijolat bo'lib edi, nima gap, tinchmi deb. Endi qo'shnini xabar olib qo'yay deb keldim. Nima gaplar? Tinch o'tiribsizlarmi? Ha. Boyagi nima masala? Kechasi ham uzr, endi kelaverdim. Nima xabarlar? Bir xabar bormi? Ha, ekstremist sababiga nima telefon qilganimizdan keyin nima qilishyapti, telefon qilib turishibdi. Telefon qilishyaptimi? Nima, nechilarda telefon qiluvdilar ekstremist slujbaga? Ha, ekstremist sababiga bir 9larda qiluvdik. Ha. Meni 9larda o'shanda qiluvdik. O'shandan beri telefon qilib. Voqea qachon bo'lgan ekan? U bir 8:30-8larda bo'lishi kerak. Ha. Biz yo'q edik, biz kelguncha bir 8:30 bo'lib qolgan. Ha, o'sha nima qilib qarab turib keyin yana ekstremistga telefon qildim. ha, demak 9larda. Ha, o'shandan keyin hozir qanaqa bu? Telefon qilishim nima deyapti? Yo, telefon qilishib hozir nima o'sha moyga keladiganlar uzoq yoqqa ketibdimiz o'sha. Ha. O'sha kelishsa ertaman bir nima qilamiz. Hozir zanit ekan bular. Ha, zanit deydi. Bo'shmas ekanmi? Qo'shmas ekan. Kimlar ekan ular? Militsiyalarmi? Rovdin odamlari ekanmi yo uni ham aytmagan? Kimligini bilmayman nima to'g'ri. Ha, kelib Faqat qol. telefon qilishib biz nima ertaman nima qilaylik deb. Yo kelasizlarmi deb shunaqa bo'pti deb. Ha, endi kelib qolar, tinchlik bo'lsin. Kelib nima qilishib ko'radi. U hozir necha bo'ldi soat? Soat 12dan o'tdi. Hozir 8da voqea. 9da qayrilgansizlar. Nimaga? Ekstremist slujbaga. Telefon qilishib turibdi, lekin o'zlari yo'q. Hozir 12:30 bo'libdi. 12:30 bo'lsa 3:30 soatda ham kelmabdi-da. Kelib qolishar bo'lmasam. Kelib qolar endi. Qo'llari tegmayapti-da hozir. Yo, o'zi telefon qilib aytishdi, "Buni bugun hech qanday iloji yo'q, ertaman qilamiz" deb aytishdi. Kelib qolar. Mayli qo'shni bo'lmasam, ha? Bo'pti, mayli. Bo'pti. Tinch bo'linglar.